Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Mana o'sha biz kutgan fursat ham yetib keldi. Xudo xohlasa 1-oktyabr kuni Sankt-Peterburgda bo'lib o'tadigan Gigant Hall konsert zalida bizning show konsertimizni barchani kutib qolamiz azizlar. Qolaversa 2-oktyabr kuni Moskva shahrida Izmailo konsert zalida barchani kutamiz. 3-chi kuni esa Novosibirskda o'rtoqlar Mayakovskaya zalida kutamiz. Do'stlarim, glavniy surpriz aytish esimizdan chiqib qopti. Har bitta omadli muxlisimizga har bir konsertimizdan bittadan boshna sovg'alamiz, o'rtoqlar. O'rtoqlar, bu gift konkurs emas. Kimgadir podpiska qilib yo ortiqcha pul to'lash kerak emas. Konsertga kelsanglar bo'ldi, biz omadli ishtirokchini tanlaymiz va o'z qo'limiz bilan topshiramiz. Juda ham zo'r imkoniyat, azizlar, barchalarni konsertimizda kutamiz. Kelinglar. Thank you.